Assalomu alaykum, hurmatli prezident Shavkat Mirziyoyev Miravonovich. Meni 20 iyul kuni 4 kishi, o'zimning qarindoshlarim, amakivachchalarim urib tepib, toshlar bilan, temirlar bilan urib tashlashdi. Belimni, mana bellarimni sindirib tashlashgandi. Kallalarimni sindirishgan, ikkita bolam bor. O'shandan beri hozir mana nogironman boshlay. Bir ish qilgan joyim yo'q. Otam rahmatli bo'lib ketgan. Onam baquvchi vaqtida bizardi. Beni şimdi de urup uçlarına taşlayıp geçişken, billahına, kallalarına sindir, yorup taşlayışken. Yordam verişiz, iltimas kılama. Hakikat yokum ben su milisalarga. Prokuratura. Tergovchini oldiga borsam, tergovchi meni umuman eshitmadi. Hamma aybni meni o'zimga ag'darib qo'yapti. Ularni oppoq qilib chiqarib qo'yib, meni qora qilyapti. Kalta yegan, jabrlangan men bo'layman-u, lekin ular mazza qilib, menga nisbatan yana ma'muriy ish ochib qo'yapti-da. Bular bemalol yuribdi. Yana menga ota-onasi va boshqasi yana menga anoq o'ldiraman, tajriba o'tkazyapti. Ko'chaga ko'rsa o'ldiraman, so'yaman, o'qolaman deyapti. Shunga biror-bir yordam berishingizni iltimos qilib so'rayman. Tergov harakatlarida men umuman noroziman. O'sha Abror degan bola tergovni hammasini o'shalar tomonga xalqi beryapti. Meni umuman eshitmayapti. Meni bu urdi deb aytib bersam, menga qarab aytyapti, "Seni guvohing bormi?" dedim. Guvohim mashikov dedim, mashina ko'rgan dedim. Bittasi o'shani suvchisi bo'ladi, bittasi cho'poni bo'ladi. Ular ham boshqa bir gapni gapiryapti, bir boshqa gapni gapiryapti. Menga nisbatan umuman anoq vabshe anoq qilishyapti bu tergovchi. Menga qarab aytdiki tergovchi, "Seni guvohing bormi?" dedi. "Meni shu urdi" deb aytsam deyapti. "Seni guvohing bo'lmasa hech kim hech qanaqa seni guvohligingga chaqib o'tmaydi" deb aytyapti. Shunga biron bir yo'l yo'rig'i bo'lsa, iltimos yordam qiling. Muhammadiyeva Gulinsan Murtazayevman. Qurbonov Jovlonni onasi bo'laman. Meni bolamni mana 4 taka uka amakilari urib mayib tashlashdi. Dalaga urib tashab, mayib qilib, behush holda tashab ketishdi. Hech qanaqa yordam ko'rsatmasdi ham. Yana hozir undan tashqari meni eshigimga o'zini o'sha urganlarning otasi kelib urajat qilib o'g'limni o'ldiraman deyapti. Biz yani hech kim hech qayer ish eshitmayapti. Tergovchiga bordim, prokurorga bordim. Tergovchi ham umuman gapimni tinglagan yo'q. Menga aytgan gaplarim chappasini qilib tashadi. U menga oldiniga aytdi, "Opa, o'g'lingizni kech men soat 3 gacha ulardan hamma narsani olib bo'lganman. Hamma dokument, hamma narsani qilib bo'lganman, hamma delolat tayyor, syomka qilib bo'lganman" deb turgan joyiga uje ikkinchi marta tergovga chaqirganda uje guvohlarning hammasini chappasiga bu yoqqa qarab og'darvarishdi. Hammasi yo'q, men ko'rganim yo'q. Tosh ushlab ko'rgan, faqat Lutfullo ushlab turibdi. Shukr bilan Doniyor ayirdi deyapti. Lekin o'g'limni jarohatlari belini 4 ta joydan sindirib tashlagan. Boshidan orqasidan 5 ta chok tushgan. Quloq eshitmaydi, bitta quloq vashi eshitmaydi. Bosh miyani ochib tashlagan. Ko'z qon quyilib ketgan, tamom ko'zlar qizarib qon quyilib ketgan. Endi 5 moddani qo'yib qo'ygan. Bizga qilingan jinoiy ish bo'yicha hech qanaqa qonuniy chora ko'rilmadi. Mana ikkita akasi Shukr betta urushni boshlagan Shukr, hamma yoqda qilgan Shukr bilan Doniyor, lekin ular hech qanaqa guvoh sifatida qolib ketyapti. Biz umuman norozimiz tergov ishidan. Iltimos qilaman, yordam bering. Bolamni ikkita bolasi bor, boquvchisi yo'q. Yarimjon bo'lib qolgan. Bu kamiga 1 yilga ham o'ziga kelmasa kerak. Mana faqat o'zim yoniga yuraman. Mashinaga ham o'zim mindirib yonimga olib yuraman. Ilojim yo'q. Nima qilishim kerak? Qo'lim hech joyga yetmayapti. Abror Nurmatov bir yaxlama ish ko'rib, men prokurorning oldiga ham 3 marta bordim. Prokuror umuman meni gapimni eshitmadi ham. Abror umuman, "Opa, qo'lingizdan kelganini qiling. Haqqqa murojaat qilsangiz qiling" dedi. Meni guvohlarim bor. Bu gapni aytganing advokat ham yonimda turdi. Lekin meni hech qanaqa hech kim eshitmadi. O'shatga adliyaga butun militsiyalar hammasi eshitdi mana shu gapimni. Menga qo'lingdan kelganini qil deb aytdi. Begovat nachalnik militsiyasi. Begovat nachalnik militsiyasi ham turdi o'shatga, adliya boshlig'i. Lekin menga hech kim meni murojaatimni hech kim eshitmadi ham, nimaga ham olmadi, hisobga olmadi. Chunki fermer hammasini sotib olgan bularni.